Qizlar, man sizlarga o'zim shaxsan sinab ko'rgan va ishonadigan kursimni hozir tavsiya qilmoqchiman. Eng muhimi, man Nigina bilan o'zim shaxsan tanishman va kurslarda o'qiganman. To'g'risini aytaman, hozir internetda zakaz qilishni o'rgataman deydiganlar juda ham ko'payib ketgan, lekin hammasi ham real o'rgata olmaydi. Niginani kursini boshqa kurslardan katta farqi, siz faqat bitta davlatdan emas, naqd yettita davlatdan noldan eng zo'r tovarlarni o'zini narxida zakaz qilishni o'rganasizlar. Qaranglar, Xitoy, Amerika, Koreya, Turkiya, Angliya, Germaniya, Malayziya davlatlaridan zakaz qilishni o'rgatadilar. Kurslarda qanaqa qilib zakaz qilish, qanaqa qilib to'lov qilish, ishonchli kargolarni, saytlarni, hammasi bor. Nigina bu sohada kecha paydo bo'lib qolgan qiz emas, naqd 5 yildan beri shu sohada. Xullas, 5 yillik tajribaga ega Niginani kursini oladigan bo'lsangiz, ancha pulingizni tejaysiz yoki onlayn magazin ochib, anchagina daromad qilishingiz ham mumkin. Hozir shu zo'r kurs katta chegirmada ekan. Oldin narxi 500 ming bo'lgan bo'lsa, hozir siz atiga 150 ming so'mga sotib olishingiz mumkin. Bitta sumka yoki kosmetikani puliga butun umrga qoladigan bilim olasizlar. Lekin joylar soni уже kam qolgan. Agar sizga qiziq bo'lsa, hoziroq pastdagi Telegram kanalga o'tib, Niginaga yozinglar.